Dangasalar uchun zo'r biznes, akalar. Bitta sug'urasiz, 100 ming topasiz, yana bitta tiqasiz. Yana bitta sug'urasiz, 100 ming topasiz, akalar. Bu nima deydigan bo'lsalar, mana shu narsasini shuni olib turib, magnitga bitta tepadigan bo'lsalar, 385 gradusdan 495 gradusgacha aylantirib ishlatsalar ham bo'laverar ekan. Undan tashqari, akalar, xuddi shu narsalarni bitta yoqadigan bo'lsalar, uni qaranglar. Mana aylantirishini ko'ryapsizlarmi? Zo'r qilib aylantirib, bir kuniga 100 mingdan 50 ming so'mgacha arendadan pul topib beraverar ekan, akalar. 3 million 800 ming so'mga xuddi shu variant, akalar. Bular ham чётко ishlaydigan gidravlika bular. 5 million so'mga bu variantda turiga qarab ketaveradi. 4 million so'mga mana bunimiz, akalar. 6 million so'mga sal kattaroq listlardan bo'lgan, sal boshqacharoq. Reduktorli varianti bor 6,5 million so'mdan. Объём dan muammo yo'q. Xohlaganlaringni tanlab olaverasizlar, akalar. Toshkent, Vodiy, Samarqandgacha доставка lar bepul. Lesalarimiz 520 mingdan 620 ming so'mgacha komplektini qilib berishadi, akalar. Pastda raqamlarni qoldirib qo'ydim. Ishlab chiqarish joyida biz опалубка larni ham, zinaga bunaqangi опалубка larni ham qilib berishaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar.